Bu korobkamizda bizaga Innobalanslarimiz to'la kirib kelgandi. Hozir доставщик imni tez olib ketishlari kerak bo'lib qoldi va berib yubordim. Qizlarjonli, Innobalanslarimiz наличие larimizda bor, bemalol olsanglar bo'ladi. Buni hozirgi kunda endokrinologlar ham tavsiya qilishyapti va bemalol ulgurib olinglar. To'rtta etap bo'yicha ishlab beradi, judayam zo'r natijani ko'rsatyapti. Ichida inozitol bo'lgani hisobiga гормональный нарушения ni ham joyiga keltirib berib, ozishinglarda zo'r yordam beradi. Albatta, bu bilan birgalikda mana bu Nora kollagenlari bilan baravar olsanglar, judayam zo'r natijani ko'rasizlar, inshaalloh. Nora kollagenni olgan insonimizga, bilasizlar, haligacha доставка mizni bepul qilib qo'yganmiz. Bemalol ulgurib, bundan ham, bundan ham, olma sirkalardan ham qo'shib, доставка orqali bepulga olib olishinglar mumkin. Ulgurib olib qolinglar. 300 mingdan Nora kollagenlarimizni, Innobalanslarimiz 250 ming so'mdan ulgurib olib qolasizlar. Judayam zo'r ishlab beradi. Yunusobod 11 kvartalda ham bo'ladi. Pochtalarga ertaga, inshaalloh, chiqarib beraman. Pochtalarga ham judayam katta partiyada ertaga chiqib ketadi, xudo xohlasa.